Inson vujudini bir shahar kattaligida deb tasavvur qilsangiz, uning tomirlari shahar yo'llarining kengligi qadar bo'lar edi. Agar sizni mana shu tananing ichiga, ya'ni shaharga olib borib qo'yishsa va quloqqa yoki oshqozonga bor desalar, manzilingizni qanday qilib topar edingiz? Aslida juda ko'pchiligimiz birinchi marotaba kirib turgan binodan chiqar ekanmiz, eshik qayerda ekanligini ko'rsatkich yozuvlarisiz topa olmaymiz. Vujudimizga kirayotgan har bir modda aqlsiz, irodasiz, shuursiz, qudratsiz, jonsiz bo'lishiga qaramasdan yo'lini hech kimdan so'rab o'tirmay topib boradilar. Ko'z uchun zarur bo'lgan elementlar ko'zga, yurak uchun kerak bo'lgan moddalar yurakka yetib boraveradi. Qanday qilib ularning hech biri yo'lini adashtirib qo'ymaydi? Bu hodisaning ikki asosi bo'lishi mumkin. Bu elementlar aslida juda aqlli bo'lganlari uchun manzilini hech kimdan so'ramasdan topib bormoqdalar. Ikkinchisi, ularni Alloh taolo idora qilmoqda va boshqarmoqda. Endi ilohiy boshqaruvga misol bo'la oladigan boshqa holatlarga qarab chiqamiz. Mavsumlar o'zgarishi bilan ayrim qushlarning qishlash uchun boshqa manzillar sari uchib ketishi barchamizga ma'lum. Masalan, qaldirg'ochlarning ayrim turlari 13 ming kilometr masofani bosib o'tishlari mumkin ekan. O'rta Yevropa laylaklari esa 10 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Buning uchun har kuni 150 kilometr masofani havoda bosib o'tadi. Ko'chmanchi qushlar orasida eng ko'p masofaga dengiz qaldirg'ochi deb nomlangan qushlar uchar ekan. Ular 25 ming kilometrgacha sayohat qiladilar. Endi o'ylab ko'ring. Sizga 25 ming kilometr uzoqlikda joylashgan bir manzil berishdi. U yerga borish uchun esa hech qanday yordamchi vositalaringiz yo'q. Na xarita, na kompas, na boshqa bir texnika. Yo'l ishoralari ham yo'q, faqat siz va o'z oyoqlaringiz. Hatto kimlardandir so'rash imkoniyatingiz ham yo'q. Hamma narsani biladigan, zakovatli bo'lishingizga qaramasdan, bu vazifani bajara olishingiz mumkin emas. Kezi kelganda kirgan binomizning eshigini topa olmaydigan odamzod qanday qilib 25 ming kilometr masofani bosib o'tib aytilgan manzilni hech qanday vositasiz o'zi topib bora olishi mumkin? Insonning bajara olmaydigan ishini qanday qilib oddiy bir qush qila oladi? Buning ikki sababi bo'lishi mumkin. Birinchisi, bu qush insonlardan ko'ra aqlli, zakovatli va uddaburon. Ikkinchisi, yoki bu qush o'z boshiga sayohat qilmaydi. U shunchaki masofani uchib o'tishi uchun ilhomlantirilmoqda. Ya'ni bu hodisa ilohiy boshqaruv natijasida sodir bo'lmoqda. Qaysi bir fikr to'g'ri sizningcha? Agar bu qush o'z holicha uchayotgan bo'lsa, demak, u insondan ustundir. Bir g'ordan ko'rshapalakni tutib olib, uni yorug'lik o'tkazmaydigan qafasga solishibdi va uni 300 km uzoqlikdagi masofaga olib borib qo'yib yuborishibdi. Buni qarangki, o'sha ko'rshapalak o'z inini qiynalmasdan topib bora olgan ekan. Yana savol beramiz. Agar bu ham ilohiy boshqaruv bo'lmasa, nima bo'lishi mumkin? Ko'rshapalak 300 km uzoqlikdagi g'orini qanday qilib topa olar edi? Yana bir voqea. Biror marotaba uzoqlarga uchib ko'rmagan laylakni qafasga solib Italiyaga olib borishadi. Mavsum almashinib, ko'chmanchi qushlar uchadigan paytda laylakni qafasdan chiqarib, tabiatga qo'yib yuborishadi. Natijada 125 kundan so'ng laylak o'z manzilini topib boradi. Qushlarni qo'yib turaylik-da, odamzod haqida gaplashaylik. Bizning qo'limizga aniq manzilni yozib berishganida ham gohida topib bora olmaymiz. Demak, Allohni rad qilish odamzodning bir qushdan ko'ra aqlsiz, ojiz ekanligini tan olish bo'lmaydi. Ilohiy boshqaruv dalillariga misollarni sanab bitira olmaymiz. Endi sizlarga bir bo'lgan voqeani hikoya qilib mavzuga xulosa qilamiz.
ilon baliqlarini qanday qilib urug'laganini tadqiq qilgan professor Yuhanna Smit g'aroyib hodisaning guvohi bo'ladi. Tuxum qo'yish payti kelganida ona ilon baliqlari Bermud uchburchagi yaqinidagi Saratoga oroliga boradilar va o'sha yerga tuxum qo'yib o'zlari o'ladi. Tuxumlar 360 metr chuqurlikka yetganida yoriladi va ichidan ilon baliqchalar chiqadilar. Baliqchalar 5 santimetr bo'lganlarida tug'ilgan yeridan ketadilar. Eng qizig'i, ular onalari qaysi dengizdan kelgan bo'lsa, aynan o'sha dengizga suzib borishadi. Aslo va aslo adashmaydilar. Birinchidan, ona ilon baliqlari nihoyasi o'lim bilan tugaydigan bu uzun yo'lchilikka qanday bardosh beradilar? Ikkinchisi, Saratoga orolini qanday qilib topib borishadi? Uchinchisi, ilon baliqchalar onalari kelgan manzilni qanday qilib adashmasdan topib oladilar? Mayli, onasining kelgan dengizini biladi, yo'lini ham topa oladi deylik, ammo nega yaqinroq boshqa bir dengizga borib hayotini davom ettirmaydi-da, mashaqqatli yo'lga bardosh berishadi? Onalari kelgan dengizga qaytib borish ular uchun nega bu qadar muhim? Shunchalik uzoq va zahmatli yo'lni bosib o'tish uchun hasrat tuyg'usini qayerdan olishgan? Biz shu paytgacha biror bir eshik tagiga tashlab ketilgan birorta chaqaloqning katta bo'lib o'z uyini topib bora olganini hech qachon eshitmadik. Mahluqotlarning eng zakovatlisi insonlar qila olmaydigan ishni bitta ilon balig'i qanday qilib bajarmoqda uddalam.